Romanaş xola gecə gündüz ötən həftə başlanğan Amerika Qoşma Ştatları və Meksika çegarası da bölüyətkən vəqiyələr hesablanadı. Şu videonu özünü pasıq qoyğan edim. Komentariyasında sorular kelib durasa düşündürüb verim vəziyyət qanaqa bölüyəpti, nima bölüyəpti etdədib. Hazır şularını qısqaça qılıb düşündürüb verəmə. Bunun başlanışı 2 ay aldınca gələdi. Aldınca videoları əgər kim görgənmişsə 2023-cü il yanvar ayında Prezident Joe Biden Meksika'ya, Meksika City'ye, Meksika Prezidenti bilan uchrashishga North America davlatlari, ya'ni Shimoliy Amerika davlatlarining konferensiyasiga borgandi va o'sha yerda gaplashilgan masalalardan eng asosiysi chegara masalasi gaplashilgan dedi va aytgan edim. Videoni chiqargan edim, ikki o'sha videoda aytgan edim. Endi bu yog'iga aniq bir necha oila bilan keladigan mana shu 2023 yil chegara masalasi juda ham ko'p yangiliklar, qonunlar kuchga kiradi deb aytgan edi. Mana shular endi sekin-sekin mana ta'qib qilina boshlangan. Ulardan eng birinchisi mana sekinlik bilan bila qonunlar joriy qilib boryapti. Birinchisi konferensiyadan keyin o'zi birdaniga Janubiy Amerikaning to'rtta davlat fuqarolariga Amerika Qo'shma Shtatlariga oldingidek kirish man etilib qo'yildi. Ular buni ham aytib o'tgandim. Haiti, Venesuela, Kuba, Nikaragua, ikki yana Janubiy Amerikaning davlatlaridan Gonduras bilan Gvatemalani ham asosiy 80-90 foiz odamlarni chegaradan qaytarib yuborishib, faqat farzandlari bilan kelgan, nima deydi, exception degani ma'lum bir odamlarni kirgizib olishayotgandi. Mana shu yerda o'zidan hozir 6-7 davlat fuqarolarini o'zi qaytarib yuborishni boshlagan konferensiyadan keyin. Undan keyin yana yangi qonunlar chiqishni boshladi. Fevralda yangi qonunni ishlab chiqdi prezident. Mana buni birinchi ko'rib boraylik. Mana o'sha bu konferensiya 2023 yil yanvar oyida bo'lgan konferensiya. O'sha vaqt prezident nahaga borgandi El Paso, Texasga. Chegara shahar hisoblanadi. Texas bilan Meksika o'rtasidagi eng katta chegara shaharlaridan biri hisoblanadi. Hop, bundan keyingi naqala Janubiy Amerikaning ko'p davlatlariga taqiq qo'yildi kirish. Undan keyingisi mana fevral oyida o'tgan oyi bu haqida ham video qilgan edim. Naqa yangi qonun ishlab chiqishda, agar bu qonun kuchga kiradigan bo'lsa may oyidan, 11 maydan shu bilan o'zi umuman qolgan davlat fuqarolari uchun ham Amerikadan chegaradan kirish to'xtatiladi. Bu yangi qonunda qanaqa bo'ladi? Uchinchi davlat orqali kelgan shaxslar Amerikaga birinchi o'sha uchinchi davlatdan salim olish kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi davlat kelayotgan davlati Rossiya, O'zbekiston, Afg'oniston yo qaysi davlat bo'lsa, keyin ikkinchi davlat Amerika bo'ladi. Uchinchi davlat o'sha Cheris kelayotgan davlat bo'ladi. Demak, Meksika bo'ladigan bo'lsa, birinchi Meksikadan naqa olib, salim olib, undan keyin Amerikaga kirish kerak bo'ladi. Bu degani Meksikaga topshirgandan keyin Meksikani o'zida kutishi to'g'ri kelar bo'ladi yillab. O'zi bu degani to'xtatildi deganida, mana shu bir qonuniy yo'l bilan immigrantlarni kirib kelish to'xtatishdi qonuni desa bo'ladi. Chunki Meksika approve qilsa shu bilan Meksikaga qolinib ketiladi. Agar Meksika approve qilmasa unga qancha yillar, qancha vaqtda ketadi. Mana shundan olib kelib qaraydigan bo'lsak, hozir mana chegaradagi naqalani bu vaziyatni keskinlashib ketishi. Mana bu ko'rgan bayrog'imiz Venesuelaning bayrog'i edi. Venesuelaning bayrog'i. Bu o'sha chegaradagi notinchlikda odamlarni yopirilib kirishi asosan bilan o'sha Lotin Amerikasi davlatlarining fuqarolari hisoblanadi, taqiq qo'yilgan, lekin ular kelib bo'lingan, ancha vaqt yo'l bilan, masofa bilan yurib kelishadi. O'zi yangi qonunlar kuchga kirgan payti yo'lga chiqqan odamlar bo'lgan, ular o'zi kelgan vaqtda bu yangi qonun kuchga kirib bo'lgan, o'shani hisobiga o'zi kelib bo'lgan, orqaga qaytishga yo'l yo'q. Yo qaytib ketish naqa niyati yo'q, Meksikada qolish niyati yo'q, Amerikaga o'tish niyati bor. Shuni hisobiga 10 ming, 10 minglab odamlar, endi soni qancha bo'lsa, son
sonini aniq bilib bo'lmaydi, lekin mana shunaqa odamlar tuda yig'ilib ketgan. Endi shular hammasi o'tishga harakat qilyapti. Mana shuning uchun mana bu yerdagi notinchlikni ham ko'rsa bo'ladi. Bu endi hozir ma'lum bir Janubiy Amerika davlatlari fuqarolari uchun agar lekin ertaga bularni yangi ishlab chiqqan qonuni Supreme Courtdan ya'ni Oliy Majlisdan o'tadigan bo'lsa, bu degani may oyida boshlab qolgan hamma davlatlardan kelayotgan fuqarolarning kirishi taqiqlanadi. Chegarani buzib o'tgan taqdirda ham deportatsiya qilib qaytarib yuboriladi. Menimcha shuni o'zi tushunarli deb o'ylayman. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyada qoldiramiz. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.